Ana endi qiyomatning katta alomatlari bo'lsa nima bo'ladi? Katta alomatlari. Payg'ambar alayhissalotu vassalom qiyomatning bizga katta alomatlarini aytdilar. Ya'ni dunyoni intihosiga yaqinlashuvining eng katta belgilari. Qarigan dunyoning o'lish payti. O'layotganda jon talvosasi bo'lganda qanday nafas oladi, nima bo'ladi? Payg'ambar alayhissalom shularni bizlarga uqtirdilar. Va bular dedilar 10 ta, ba'zilar 8 ta dedilar. Payg'ambar alayhissalom aytadilar, bularning kelishligi tasbih ipining uzilishiday. Tasbih ipi uzilsa, donalar shirr etib chiqib ketadi, tamam. Ya'ni bittasi kelsa qolgani darrov keladi uning orqasidan. Qiyomatning katta alomatlaridan Dajjol dedilar. Al-Masih ad-Dajjol. Dajjol bu arabcha so'zdan olingan bo'lib, dajala bu yolg'on, bu soxtakorlik. Dajjolning ma'nosi shu. Dajjol eng soxtakor, eng firibgar, uchiga chiqqan tovlamachi, uchiga chiqqan aldovchi bir maxluq. Dajjol odam farzandidan dedilar. Odamga o'xshagan bir mavjudot dedilar, lekin jussasi katta dedilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar: "Ma min nabiyyin illa anzara ummatahu min ad-dajjal va ana unzirukum minhu." Mendan oldin o'tgan barcha payg'ambarlar borki, o'z ummatini Dajjoldan qo'rqitgan, ogohlantirgan, u haqida ma'lumot bergan. Men ham sizlarga Dajjol to'g'risida ma'lumot beraman. Dajjol bani odamdan katta odamga o'xshaydi. Bugungi kundagi axborotlarga eshitadiganimiz qor odamga o'xshaydi. Masih bitta ko'zi ko'r. Ka'annahu 'inabatun tofiya. Suvi ketib qolgan uzum donasiga o'xshaydi. Uzumning nimasiga o'xshaydi? Donasiga o'xshaydi. Maktubun bayna aynayhi kafir au kafara. Peshonasida kofir deb yozilgan. Peshonasida tamg'asi bor, pechati bor, muhri bor. Kofir deb peshonasiga yozilgan. Ya'ni uning bexudo ekanligini hamma odam biladi. Yaqra'uha kullu mu'minin qori'in au laysa biqori. Har bir o'qiydigan musulmon ham, o'qimaydigan musulmon ham uni o'qiy oladi. Ya'ni uni bilish juda oson. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, u katta alomatlarga ega. Imom al-Qurtubiy o'zlarining tazkiralarida, Ibn Kasir rahimahulloh o'zlarining nihoyalarida aytadilarki, Alloh taolo izni bilan Dajjol katta imkoniyatlarga ega bo'ladi. Juda katta imkoniyatlar, ya'ni dunyoviy. Dajjolning o'zi bilan do'zaxi, o'zi bilan jannati bo'ladi. Ya'ni bog'larini do'zax olovlarini o'zi bilan olib yuradi. Dajjol bulutlarga amr qiladi, yog'dir deydi. Yog'diradi, yerga o'stir deydi, o'stiradi. Dajjol bulutlarga tarqal, bu yerda qurg'oqchilik bo'lsin desa, qurg'oqchilik bo'ladi. Bu yerga ekin-tekin bo'lmasin desa, ekin-tekin bo'lmaydi. Dajjol yerni tagidagi nimalarni, xazinalarni biladi. Borayotgan joyda ko'rsatdi, ana shu yerga xazina bor. Kovlanglar, xazina chiqadi deydi. Ana shunday Dajjol bo'ladi. Dajjol odamlarni aldaydi. O'tgan arvohlarni tiriltirib, odamlarni o'tgan avlodi bilan gapirtiradi. Dajjol odamlarni ikkiga bo'ladi, undan keyin qaytib yopishtirib unga gapir deydi, gapiradi. Odamlar Dajjolga iqtido qiladilar, ergashadilar. Bu narsalar bugungi kunda biz siz jamoatga nima emas, yangilik emas. Qamar sinoidan turib, Sputnikdan turib, yer ostidagi konlarni ko'ryaptilar. Ha, bugun bulutlarni yig'ish va bulutlarni tarqatish metodlari, uslublari bor. Ya'ni bu oxirat zamon bo'lsa ko'p ham katta narsa bo'lmaskan. Dajjol shunaqa odamlarni chorlaydiki, odamlar bilmay turib unga nima qiladilar? Bo'ysunadilar. U odamlarni aldaydi. Otang bilan gaplashtiraymi deydi. Gaplashtiring deydi. Arvohni tiriltirib, bir narsalar qilib, jinlarni ishga solib, uni otasi bilan gapirtiradi va bu odam unga iymon keltirib ketadi. Dajjolga yolg'onchiligi, soxtakorligi, firibgarligi me'yor va mezonlarni buzganini butun bashariyat biladi, lekin hamma unga iqtido qiladi. Nafaqat boshqa joydagi odamlar. Dajjol Makka bilan Madinaga kira olmaydi. Madina yaqinda Sabiha degan joy bor. Sabiha, ya'ni bir
ovloq joy. O'sha yerga borib, ahli Madinaga nara soladi. Madina ahlidan 70 ming ayol chiqib Dajjolga ixtido qiladi. Dajjolga ergashadi. Odam o'z farzandini, ayolini, qizini, onasini, opa-singilisini kishanlar bilan bog'lab yer to'laga qamab qo'yadi. Kishanlarni uzib odamlar unga boradi. Yolg'onga odamlar shuncha o'ch, shuncha ergashuvchi, yolg'onga odamlar shuncha mahliyo bo'ladi. Omonatdor xoinlikda, xoin esa omonatdorlikda ayblanadi. Payg'ambar alayhi salotu vasallam aytadilar: "Dajjolning fitnasidan saqlaninglar. Kimiki juma kunlari Kahf surasini avvalgi 10ta va oxirgi 10ta oyatini o'qisa, Dajjol fitnasidan omonda bo'ladi. Har kimiki namozlardagi tashahhudida Allohumma inni a'udzu bika min azabi jahannam va min azabi al-qabr va min fitnati al-mahya wal mamat va min fitnati masihi ad-dajjal desa, Dajjol fitnasidan omonda bo'ladi. Dajjol fitnasidan odamni saqlaydigan narsa doimiy iymon, doimiy zikr. Bir odam keladi. Sen Dajjolsan. Sen haqqingda payg'ambar alayhi salotu va salom bizga xabar bergan. Biz seni aniq bilamiz. Peshonangda kofir deb yozilgan desa, ikkiga bo'laman seni, dedi. Qila olmaysan, dedi. Yondagi bir odamni ikkiga bo'lib yana yopishtiradi, tiriltiradi. Ana endi yana Dajjol ekanligiga ishonch hosil qildim, deydi. Alloh taolo izni bilan u odamni boshiga arrani qo'yadi, arra kesmaydi. Dajjol ruhi zaminni aylanadi. Qiyomat alomatlaridan yana bittasi Mahdi Muhammad ibn Abdullah al-Hasani payg'ambar alayhi salotu va salom zotlaridan chiqadigan peshvomiz Hazrati payg'ambarning nevaralari Hasan ibn Alining avlodidan chiqadigan Mahdi. Payg'ambar alayhi salotu va salom aytadilar: kim ro'zi qiyomat, qiyomat yaqinlashsa, zulm va adovat ko'paysa, sitam urchsa, Alloh taolo mening avlodimdan bir islohotchini yuboradi, ro'y zaminga, yer yuziga 7 yil hukmronlik qiladi, butun yer yuzini iymonla, islomla, adolatla to'ldiradi, dedilar. Mahdi Quddusda imom bo'lib turgan paytda Alloh taolo qiyomatning 3-chi alomati Iso ibn Maryamni osmondan tushiradi. E'tiqodimiz Iso ibn Maryam hozir tirik osmonda. Ba'zilar aytadilarki, Isoni yahudiylar o'ldirdilar. Va ma qataluh va ma salabu. Walakin shubbiha lahum va ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allohu ilayh. Isoni o'ldirganlari ham yo'q, osganlari ham yo'q, bunga o'zlarini ishonchlari ham yo'q, balki Alloh uni ko'tardi. Iso ibn Maryam Quddusga tushadilar. Quddusga bir minorani ustiga tushadilar. Quddusga yaqinlashadilar. Musulmonlar Baytul Maqdisda namoz o'qib turgan bo'ladilar. Mahdi ularga imom bo'ladi. Mahdi orqaga chekinadilar, orqaga o'tadilar. Iso ibn Maryam imom bo'lishligi uchun Iso ibn Maryam aytadilarki, imamukum minkum, imomlaringiz o'zlaringizdan, deb ummati Muhammadiyaga Iso ibn Maryam ixtido qilib namoz o'qidilar va Mahdini haqqiga duo qiladilar. Quddus yaqinidagi Dajjolni o'ldiradilar. Qiyomat alomatlaridan Ya'juj va Ma'juj, odam farzandidan bo'lgan mashriq yillaridan chiqadigan Ya'juj bilan Ma'juj degan nima bo'ladi? Bir qavm bo'ladi. Bir qavm. Hatta iza futihat Ya'juj va Ma'juj va hum min kulli hadabin yansilun. Zil qarnayn qurgan to'g'on buziladi. Ya'juj bilan Ma'juj ro'y zaminga nima qiladi? Bostirib kiradi. Ular shunaqa xalq. Bor narsani yeydilar. Qimirlagan narsani yeydilar. Narsani yiqitadilar, tamom. Ruy zaminni chigirtkadek quritib boradilar. Alloh taolo Kahf surasida Zulqarnayn zikrida ularni zikr qilgan. Qiyomat alomatlaridan payg'ambar alayhi salom aytadilar, katta alomatlardan Husufatus salaf, khasfun fil maghrib va khasfun fil mashriq
وخصف في الجزيرة العرب مشرق مغرب طرفية وعربستان يارم أورالدا كتير يورلش غيل أبرلش بولد دب پیغمبر علیه السلام айтадилар. Yer o'pirlashlar bo'lganda, odamlar sarosimaga tushganda, hayot mezoni buzilganda, demak, yerning tortishish, atmosfera bosimi boshqacha bo'lganda duxon chiqadi. Hozir qiroat qilamiz. Duxon bu tutun. Fartaqib yawma ta'ti as-sama' bi duxonin mubin yaghsha an-nasa hadha 'adabun alim. Ey Muhammad kuting katta tutun chiqadi. Tutun quyuq tutun chiqadi. Odamlarni hammalarini mahshargohga jamlaydi deb Alloh taolo marhamat qiladi. Undan keyin quyosh mag'ribdan chiqadi. O'zi asli quyosh mashriqdan chiqishi kerak. Quyosh mag'ribdan chiqadi. Demak, yer nizomi o'zgaradi. Orbitadagi nizom biz bilgan sistema o'zgaradi. Galaktika sayyoralarining orbitadagi harakatlari o'zgaradi. O'sha qiyomatning katta alomatlaridan dabba chiqadi. Bir jonzot. Bir jonzot, dobba degani o'rmalovchi bir jonzot. Uning sifatini Alloh o'zi biladi. Ba'zilar Solih alayhissalomning tuyalarining bo'talog'i deydilar. Va iza waqa'al qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimu إِنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُؤْمِنُونَ Naml surasi 82 oyat. Vaqtiki ularga azob voqi bo'lgach, ilohiy ko'rsatmalarga ular amal qilmaganlaridan keyin ruy zamindan bir jonivorni chiqaramiz. U odamlarga aytadiki, ular Allohga iymon keltirmaganlarini ularga uqtiradi va bu alomatlar bo'lib dobbaning ishi odamlarning peshanalariga muhr bosadi. Mu'minga mu'min muhri, kofirga kofir muhri. Ana undan keyin qiyomatning katta alomati, katta olov chiqadi-yu, odamlarni mahshargohga jamlaydi. Bu qiyomatning katta alomati. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki, bu narsalarni uzoq sanamanglar. Bu yerning nizomi muallaq. Bu zamin sekund ustiga turgan bir ruy zamindir. Sekund ustiga. Agar bu nizom bir sekundga, bir minutga agar o'zgarsa, butun koinot nima bo'ladi? Butun koinot o'zgaradi. Eng katta o'zgarishlar, yer o'zining orbitasidan chiqib ketsa, yoki quyosh yer orbitasiga yaqinlashsa, atmosfera bosimi yoki yerning tortishish kuchlari o'zgarsa, Alloh taolo panoh bersin, qiyomat bo'ladi. Bungacha Payg'ambar alayhissalotu vassalom bizga xabar beradilarki, iymonda sobit bo'laylik, e'tiqodda sobit bo'laylik, aqidada sobit bo'laylik, Alloh taolodan faqat yaxshiliklar so'raylik. Bu sarlavhalarni sizlar bilan birga o'rtoqlashdik. Qiyomat alomatlari, qiyomat belgilari bobda kitoblar yozilgan, mana shu kitoblardan bahramand bo'lib, buning tafsilotlarini o'rganmog'imiz darkor. Shulardan bittasi duxon.